ziohanda to'ychiyevni bir idoraga chaqirdilar u sahar turib yo'lga chiqdi bu idoraga kirish ham qiyin ekan eshikda bir qorovul charxpalakdagi aylanma to'siqdan o'tsang yana bir qorovul to'ychiyev qo'lidagi chaqiruv qog'ozini pesh qilib arang ichkariga o'tib oldi vahimali xonada jikkakkina olako'z yigit o'tirgan ekan to'ychiyev uni tanidi lekin o'zini tanimaganga oldi yaxshimisiz uka bu chaqirtirgan ekansiz keldik chaqirmasak kelmaysizmi boylik orttirish deganda do'ppingizni tishlab yugurasiz soliq to'lashga kelganda dumingizni tutqazmaysiz shunaqami endi unchalik emas uka juda oshirib yubordingizu biz hamma soliqlarni o'z vaqtida to'lab turibmiz familiyangiz nima edi to'ychiyev sattor to'ychiyev hozir koramiz ko'ramizda xo'sh toynasib turdiyev ha mana to'ychiyev sattor ie mashinangiz bor ekan u. nexia super salon. qullug' bo'lsin rahmat rahmat Ha, endi bir ko'ngil ketgan edida Ha, men sizga mashina qullug' bo'lsin deyotganim yo'q Ha. soliqdan qochib yurganiz qo'llov bo'lsin deyapman qiziqmisiz qochib yurganim yo'q o'zim endigina oldim aytmoqchi o'sha nexiyani qaysi pulga olgansiz bilsak bo'ladimi deklaratsiyangiz bormi hey, eskiroq bir moskvichim bor edi uni sotdim keyin qaynimdan ukamdan qarz oldim xo'sh moskvichnichi uni ham qarzga oluvmidingiz yo'q avval zaporojm bor edi sotdim oylikdan bir siqim bir siqim orttirib shu amaki zaporoj osmondan tushmaydi uni ham pulga beradilar pulga to'g'ri to'g'ri o'zingiz atigi bir o'qituvchi ekansiz oylikdan orttirib mashina oldim deysizmi uh -huh. qaysi ahmoq bu gapingizga ishonadi to'g'risini aytavering e undan oldin velosipedim bor edi hmm. velosipedni ham hoynohoy qarzga olganmandirsiz yo'q uni menga sizni otangiz sovg'a qilgan edi iye nega meni otam sizga velosiped sovg'a qilarkan nima siz yetti tug'ib bir qolganmisiz otangiz mendan qarz edi esizda bo'lsa institutga kirolmay o'n bola ocshdingiz keyin dadangiz oldimga yig'lab keldi jon to'ychiyev institutda tanishingiz bor ekan biz o'g'ilchaga yordam berib beribboring <laughs> yaxshiligingizni unutmayman dedi bir <laughs> amallab sizni institutga joyladik evaziga velosipedli bo'lib qoldim ana masala ravshan demak siz bir <laughs> halol <laughs> mehnatkash odamdan pora olgansiz Yo'q. mana Nexiyaning ildizi qayoqda ekan men bu ishni shundoq qoldirmayman hali guvohlarni chaqirib gaplashamiz ey otangizni ham chaqirish esingizdan chiqmasin uka e kerak bo'lsa chaqirtiramiz ham ha to'ychiyev indamay chiqib ketdi u biladi olako'z yigit ikki dunyoda ham otasini chaqira olmaydi. chunki otasi allaqachon o'lib ketgan ha radio Khandar.